Доставка, установка lar ichida. Do'stlar, sizlar uchun оптом joyidan, ishlab chiqarish o'zidan tapchalar to'p qo'yganman. Temirli xohlaysizmi, yog'ochli xohlaysizmi, do'stlar, keng assortimentdagi so'rilar bor ekan. Bularni siz uchun eng arzon narxda va sifatli tovarni taklif qilamiz. Buni egalari esa Mirzo aka bo'ladilar, Xormon aka. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, suvmisizlar? Charchaman. Bizni obunachilarimizga va kuzatuvchilarimizga tavsiya qila oladigan Tapchalarimiz juda ham ko'p. Hozirgi kunda oyoqlarni g'ildirali holatda ham qilib beryapmiz. Sifatlari yaxshi, oyoqlari yong'oq, bu yoqlari сосна, российский yog'ochlar. Доставка va установка larni qilib beryapmiz. Доставка lar ichida 2 million 800 ming so'mdan boshlab 6 million, 7 milliongacha bor tapchalarimiz. Ya'ni bu narxlar o'lchamda o'zgaradi. O'lchamida, kattaligida, kichikligida, dizaynerda farq qiladi. Bizda nafaqat yog'och, temirlilarimiz ham bor. Temirlilarimizni ham ranglarini ham o'zgacha rangda qilganmiz. Juda ham скромный, chiroyli rang. Murojaat qilaverasizlar. Do'stlar, bemalol ekrandagi raqamga aloqaga chiqasizlar. Mirzo aka xizmatda bo'lar ekanlar. Barchasi Bemalol. siz uchun bo'ladi. Доставка, установка lar ichida. 的顶皇冠后，找你做事人太多。